Madinaga borsangiz, Madinai Munavvaraga bir hududni ko'rasiz. Hudud degani tinchlikni, osoyishtalikni ko'rasiz, xotirjamlikni ko'rasiz. Unaqa katta imoratlar ham yo'q. Odamni bir aqlini shoshiradigan bir holatlar ham yo'q. Lekin faizlik. Faizlikligini sabablardan birini eshiting. Hazreti Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Madinayi Munavvaraga hicret qilib keldilar. Ma'lumingizki, Masjidin Nabaviy qurilishi boshlangan. Peygamberimizning masjidlari qurilishi boshlangan. Shuni poydevorini kavlab turishsa, betonini kavlab turishsa, masjidning betonini bitta noma chiqadi, bitta qog'oz chiqadi. Bu nima qog'oz ekan deb ochib qarasa, Payg'ambarimiz hijrat qilib kelishlardan oldin 300 yil oldin Habashistonda bir katta shoh bo'lgan ekan. Bu Abrahadan oldingi shoh u. Hamma yog'ni zir titratgan ekan. Madinaga kelib qolganda Hijoz derkan o'sha zamonlarda Hijozga kirib kelganda Hijozda bir yahudiy olim yashar ekan. O Yahudi olim Tavrotni jiddiy bilgan, puxta bilgan, Injilni puxta bilgan, yod olgan, o'ta taqvodor odam ekan. Shu odam qarshisidan chiqib, haligi podshohni navkarlarga aytib, huzuriga kirib aytgan ekan. Sen bu joyga kirmagin. Sen bu Hijozga kirmagin. Chunki bu joyga kelib oxir zamon payg'ambari yotadilar. Sani kelganingni bu joyni vayron qilganingni eshitsalar ko'ngillar sandan qoladi. Rostanmi? Dedi shoh. Agar men o'sha odamga iymon keltirib qo'ysamchi? Iymon keltirib qo'ysang, hidoyat topasan, yaxshilik topasan. Haligi shoh aytgan ekan. Omonlik xati yozinglar bu shaharga. Men mana shu shaharga kelib ko'miladigan payg'ambarga iymon keltirdim. Bu shaharga hech kim tegmaydi deb ketgan ekan. O'sha yozuv chiqqan ekan, o'sha yozuv. Payg'ambar alayhisalatu vasallamga 300 yil oldin, 300 yil oldin iymon keltirganlar bor ekan. Birodarlar, Madinani hududlariga yaqinlashgan saringiz iymon jo'shiydi. Faiz aynan o'sha joydan tarqaydi. Sababi bitta. U joyda rahmatan lil olamin yotadilar.